Lekin gruppamiz a'zolari mana gruppada so'ralayotgan Lowell 504 50 ot kuchli traktorimizni bugun tanishtirib o'tamiz. Bu traktorimiz 50 ot kuchiga ega 4 poshli traktorimiz. Vazni 2,5 tonna. Balonlardan boshlaymiz. Balonlarning old razmeri 8×3×20, orqasi mana 19×9×29. Orqa tomoniga o'tsak, buni yana bitta qulaylik tomoni gidravlikasini gidrobachoqqa alohida preseplar uchun mana gidravixtlar joylashgan, bitta presep tormizlar uchun havo chiqish qismi. Keyin bular xo'sh, ichki bartovoy hisoblanadi. Mana ichki bartovoy mexanizmlari orqalarda. Keyin yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Xitoydan 2 xil shassida 5 traktorlar keladi. Katta shassi, kichik shassi. Bu traktorimiz 504imiz katta shassi. Ko'pchilik adashtirib qo'yapti. Kichik shassi bilan katta shassidi. Katta shassida bunday ichki bartovoylari bo'ladi. Kichik shassi premium palovoz hisoblanadi. Mana orqa tomonlar vomi bor. Vomi 540 ming obrotda ishlaydi. Orqa navisunlar pulugiladigan joyi, presse biladigan joyi. Mana orqa stoplari LED jihozlangan. Mana orqa yoritish haydov tunda ishlayotganda yoritish uchun chiroqlari bilan jihozlangan. Yon tomoniga o'tamiz. Bu yerda mana kompressor bachog'i yon tomonida. Mana bu yerda mana inshik, motor qismiga o'tamiz. Do'stlar, bu motor qismi, kapotini ochilganda mana bu yerda vazduxni filtr, mana bu yerda to'lsa signal beradigan datchiklari bor. Signal bermaydi, mana bu yeri ko'tarilib zangorcha qizil rangga kiradi, akkumulyatori. Mana bu yerda rulda gidravlika bachog'i, to'rt poshillik forsinkalari mana ko'rinib turibdi. 36 8 kilovatga ega motor joylashtirilgan. Mana bu tomonda boki, yoqilg'i boki 60 litr sig'imga ega. Mana hozir kabinasini ustiga chiqib tanishtiramiz. Yana bir narsani eslatib o'tamiz. Bu traktorlarimizni SN Investning barcha filiallaridan Toshkent, Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Xorazm va Vodiy filiallaridan xarid qilishlaringiz mumkin. Bemalol kelib, tanishib chiqib, bu traktorlarimizda mavjud hamma filiallarimizda. Akalar Lowell